Assalomu alaykum. Aziz muxlislar, bugun sizlarga bir chiroyli, o'zimga juda ham yoqadigan hikoya gapirib bermoqchiman. Chunki bu hikoyani men ko'proq o'zimni do'stlarimga, qarindoshlarimga gapirib beramanki, qarindoshlarim orasida rodaga harakat qilyapmiz, bo'lmayapti, ishim yurishmayapti, nima qilay deydigan odamlar ko'p bo'ladi. Harakat qur deyman. Harakatni tindirma. Davom et. Deb mana bu bir hikoyani gapirib beraman. Shu narsani sizlar bilan ham ulashgim keldi. Bu hikoyani 15 yil oldin eshitgandim. Juda ham shu paytda ham yoqqan edi. Haligacha bu qalbimda yashaydi. Bir inson o'zi ham bir kasb hunarli, hunarmand inson ekan. Hech ish yurishmas ekan. Rosa harakat qilar ekan, rosa talpinar ekan. Nima qilsa ham, nima urinmasa ham juda unaq ish yurishmas ekan. Hiç nima deydi u boy badavlat bo'lib keta olmas ekan. Ro'zg'origa ham zo'rg'a pullar yetar ekan, ba'zilarida yetmas ekan. Shu inson bir kun bir ulamoni oldiga borib, "Ustoz, nima qilsam ekan? Ko'p harakat qilyapman, ko'p urinyapman, lekin ishlarim hiç yurishmayapti. Hiç bunaqa bir orttira olmayapman pul. Topgan pulim bir pasta yuvib ketyapti, u topganim ham o'zi ko'p emas. Zo'r kun kechiryapman" deganda bir tadbirkorni, bir boshqa bir ish yurishgan odamni qo'lida ishlagin. "Keyin nima qilaman? Men birovning qo'lida ishlagim kelmayapti. Men o'zimni ishimni yuritgim kelyapti" desa, "Sen ishlab ko'rgin. Tekinga bo'lsa ham ishlab ko'rgin, o'sha yerda javob topasan" deb maslahat berdi. Bu inson endi yuribdi. Kim oldiga boraman deb ko'chalarni kezib yurganda bir sal chiroyliroq bir eshik turganini ko'rib, borib eshikni taqillatibdi. Bu joydan bir yaxshi ko'ringan, kiyingan bir inson chiqib, "Assalomu alaykum, marhamat. Nima xizmat" deganda, "Menga ish bera olmaysizmi? Shu yerda qanaqa ish bo'lsa ham qilardim" deganda haligi odam, "Men hayronman nima ish berishni, mana shunchaki bir bog'im bor. Boshqa unaqa ishlarim ham yo'q, otti bog'im bor, olma bog'im. Agar shu yerda ishlayman desangiz, tam bilmadim, desa menga pul ham kerak emas, men shunda ishlashga roziman" deganda haligi odam hovlisiga olib kirib mehmonni ko'rsatibdiki, "Mayli, bo'lmasam shu bog'larimga qarab berasiz. Bog'larimga parvarish qilib, shu daraxtlarimni tagiga suv quyib, chopib, to'g'ri kesib, bergan hosillarini hammasini yig'ishtirib, bozorga borib sotib, uni daromadlarini ham sekin olib kelib berasiz o'zingiz. Lekin oldindan bitta narsani kelishib olaylik. Shu yerda turgan mana 10 ta daraxtni tanlaymiz, shu 10 ta daraxtni hosili sizni yoningizga bo'lsin. Tekinga ishlashingizni xohlamayman" deb bu odamga, haligi ish yurishmagan odamga ma'qul kelib, 10 ta daraxt tanlashibdi. Oradan vaqt o'tib, bahor kelibdi, hamma daraxtlar gullabdi. Aynan haligi dehqon bo'lib ishlayotgan odamni 10 ta daraxt gullamabdi. Hosillarini yig'ishtirib, kuzda hammasini bozorga sotib olib kelib, xo'jayiniga topshirganda, xo'jayin xijolat bo'libdiki, "Keyin boshqa 10 ta daraxt tanlaylik, sen bu yil hech qanaqa daromad qilmading" deb borib yana 10 ta boshqa daraxt tanlashibdi. Bahor kelganda hamma daraxtlar qatori u dehqonni ham 10 ta daraxti gullabdi. Lekin nishoni bermabdi, hosil bermabdi, hammasi tushib ketibdi gullari. Yana xijolatchilik, lekin kuzda hamma hosillarni yig'ishtirib bozorga olib borib sotib kelib yana o'zini shu boshlig'iga, xo'jayiniga pullarni, omonatlarini chiroyli qilib topshiribdi. Bahor kelishidan oldin boshqa yana 10 ta daraxt tanlaylik. 10 ta daraxt tanlashibdi, lekin 10 ta daraxt qolgan daraxtlar kabi gullabdi ham. Hosil ham beribdi. Lekin do'li olganda aynan shu 10 ta daraxtni hosili tushib ketibdi. Juda ham hayron haligi odam, bog' egasi xijolatda may qarab buyildibdi. 20 ta daraxt tanlaylikdi, sen hech 3 yildan beri birinki bo'lmayapti, hech qisi yo'q, menga 10 ta daraxt yetadi debdi. Boshqa yana 10 ta daraxt tanlashibdi. Bahor kelganda hamma daraxtlar qatori u haligi bog'liga qarayotgan dehqonni ham gullari, daraxtlari gullabdi. Hosil beribdi. Kuzda yig'ishtirib, hamma hosillar qatori o'zini ham hosilini yig'ishtirib, alohida qilib sotib,
xo'jayiniga ham kelib pullarini topshiribdi. Men shu yerda mana 10 ta daraxtdan ham o'zimni daromadimni oldim. Undan rozi bo'lasiz. Men juda ham minnatdorman shu yerda ishlaganimga. Eng asosiysi menga duoi Fotiha bering. Men endi sekin ketaman deganday, qayerga ketasan? Endi daraxtlaring endi gullab, endi hosil berib, endi daromad topishni boshlaganingda qayerga ketasan deganda men rizq eshiklarim ochilganini bildim. Men endi borib o'zimni hunarimni, o'zimni ishimni yurta qolaman. Menga duo qiling, mendan rozi bo'ling deb ruxsat so'ragan ekan. Ya'ni haqiqatan men bir haligi M faktorda bir suhbatlarda Alisher Isayev so'raganlarki, nimaga ba'zi odamlar boy, ba'zilari boy emas. Ko'p har xil variantlarni keltirdim, lekin oxirida aytdimki, bilmayman dedim. Bilmasligimni sababi rizq babi Allohdan. Kimdirga ko'proq, kimdirga kamroq beradi. Kimdirga erta, kimga kechroq beradi. Lekin eng asosiysi, men o'ylaymanki, har doim harakatimizni tindirmasligimiz kerak. Har doim yaxshi umid bilan ana Xudo xolasa yaqinda rizq eshiklarim ochiladi degan niyatli o'z uchungacha tayyor bo'lib turaydi odam harakat qurish kerak. Odam harakat qursin, rizqi ishonsin, u ertami kech baribir keladi.